Seni bolang nechta turning tortinadi 15 ga kirgan bolang? Ha? Bir qopni ko'tarib necha qadam yura oladi? Ana o'g'il bola, o'g'il bolalar mana shuni musobaqa qilmaylikmi? Jismoniy quvvatda. O'zi to'g'rida, sport bilan ozgina shug'ullanib bilakka quvvat kirib qolganda o'g'il bolaga o'zi endi nima ham kirib qoladi ichiga? O'ziga bizning tilda уверенный bo'lib qoladi. Birodalar, sport bilan shug'ullanishlikchi bolaga nafl xohlasa qilib, xohlamasa qilmaydigan amal emas. Bu vojib bu. Payg'ambarimiz aytganlar, Alloh taologa zaif mo'mindan quvvatli mo'min afzal degan. Bolangizni shijoatli bo'lishini xohlaysizmi? Bitta yo'li sportga bering. Borsin. Ha, bolam zo'r bo'pti. Nega taqa yutib keldi? Ilib qo'ying yuzi to'g'risiga. Shtob siz faxrlanayotganingizni ko'rsin bola, ko'ngli ko'tariladi. Ha, sen odam bo'lmaydi. Ha, sen bo'larding sen. Unaqa emas. Dinimiz shijoat, g'ayrat dini birodarlar, doirali dini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, sharru ma fi rajulin shuhun hali va jumnun hali. Kishidagi eng yomon narsa qo'rqoqlik va baxillik deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. شوقا تتوق بكل حين ويداعب القلب الوقور طيف الأمان والحنين للعلم قد جمال. Dovyuraklik umrni qisqartirmaydi. Qo'rqoqlik kaltakdan olib qochmaydi. Dovyuraklik kaltakka olib bormaydi. Peshonangizga bugun kaltak yozilgan bo'lsa, qo'rqoq bo'lsangiz ham yeysiz, dovyurak bo'lib turib sha'ningizni himoya qilib borsangiz ham yeysiz. Bir tiyin uchun mushtlashgan bolani bilamiz-a? Bezorilar to'xtatib olib pul berdi, dedi, bermadi, urushdi. Rosa haligilar bilan kuch yetganda olishdi. Kuch yetmadi. Qo'lini qayirib cho'ntagini kavlashdi, bir tiyin chiqdi. Voy qo'limsoq. Bir tiyin uchun shuncha urushdingmi deganida, yo'q, men o'zimni orim uchun, nomusim uchun urushdim dedi. Shu ruhda tarbiya ola olyapmizmi bolalarimizni? Hozirdan o'zini jilovlashni bilsin. في سرور كنز.